qattiqlashishdan boshlanib qoladi da, bitta problemasi bor. Qaysi tomonga boradigan bo'lsa, shu yoqqa inshaalloh birga masalan bizni aytsak tuzalib ketishligi uchun, davo topishligi uchun albatta Alloh subhanahu va taolodan shifo talab qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV kanali kuzatuvchilari, mana biz bir necha kun oldin Irodaxon singlimizni videorolik qilib chiqargan edik. Bu singlimizning video roligini ostida juda ko'p kommentariyalar bo'lyapti va bizga qo'ng'iroqlar bo'lyapti. So'rashib aytishyaptiki, bu qizni davosi o'zingizning vataningizda qilsa bo'lmas ekanmi, yoki bo'lsa qo'shni O'zbekistondami yoki Rossiyadami qilsa bo'lmaydimi, qanday bir kasalligi, shuni buni aniqlik kiritib beringlar degan savollarga biz javob topishlik uchun bugun mana shu shahrimizdagi shu Irodaxon singlimizni bir necha kunlardan beri, ya'ni oylardan beri ustida ishlab kelayotgan shu qizga tashxis qo'ygan vrachni oldiga keldik. Hozir shu vrachni so'zlarini o'zingizlar quloq bilan eshitasizlar inshaalloh. Bu qizni kasalni ustida siz diagnozlar qo'yibsiz, mana qanday davolasa bo'ladimi bizlar buni? Shular haqida bizga aytib bersiz. Irodaxon qizimiz bir 5 oy bo'ldi, adashmasam. 5 oy bo'ldi. Bu qizni ayasi bilan birga ishlaganmiz Vanitsada. Ayasi Rossiyada ekan, menga jo'natib konsultatsiya qilib diagnozni birinchi men qo'yganman. Sistemik sklerodermiya degan kasal bor. Bu reumatologiyani bir bo'limiga kirib ketadi. Juda ham og'ir formasi. Bu kasalda asosan to'qimalarda autoimmunni protsess deydi, ichki organizmdagi gormonni buzilishi sababdan kelib chiqadigan dori, nima kasallik. Bu kasallikni o'tishi aslida boshlanishi ham haligi nizomiyatniroq ketadi, haligi sekinroq boshlanib, birinchi qo'l oyoqlar og'rib, keyin mana bu betdagi, qo'ldagi terini qanday tushunsa bo'ladi, qattiqlashishdan boshlanib qoladi-da bu o'zi aslida. Qurishidan. Qurishidan. Ichki organlarga visceralni forma, сразу visceralni formaga o'tib ketib qoladi. Visceralni formada yurakka miokardit, pochkaga nefrit, yoki jigarga hammasiga teng ketib qoladi bu kasallik. Juda ham tezda invalidnikka olib kelib qo'yadi bu kasallik. Shuning uchun biz kelganda mashin o'zi buni 5-6 xil dorisi bor. Asosan dorilardan bittasi gormonal terapiya. Daje umrida oxirigacha gormonlarni olish kerak. Keyin sitostatika deb qo'yadi. Ashi yomon, ashi agressivni klietkalarni o'ldirib turadigan dorilar bor, sitostatika degan. Ata metotreksat, metartrit, ashunaqa dorilari bor. Shularni umrbod ichib turadi-da. Endi ikkinchi masalaga kelsak, bizning opt bo'yicha nima bu qizimizga peresadka костного мозга, shu o'zidagi agressivni klietkalarni o'ltiradigan, bunda qanday tushunish, bu yerdagi qonda bundayda vibris bo'ladi-da, qon vibris bo'lganda haligi leykotsit, eritrotsitlar, eliya kletki deydi. Bularda nimasi, nima desa bo'ladi? Usilini chiqib beradi-da bu yerda. Usilini chiqib berib turib, o'ziga agressiya beradi bu kasal. O'zidan nima qiladi? Shuning uchun костный мозгни tozalash uchun, to'g'ri, peresadka emas, костный мозгни tozalash uchun bu yerda stvolovые kletki, shularni yangilash kerak. Yana bitta problemasi bor. Boya aytib ketdim, miokardit bo'lib, shu sistemli miokardit, yurakda dilatatsiya, yurak kengayib ketgan shuni hisobiga, и birinchi o'chirda men Iroda sizga maslahatim, birinchi o'chirda qayerda lechen olsangiz ham, birinchi o'chirda yurakni faoliyatini to'g'irlash kerak, birinchi o'chirda восстановление qilish kerak,
keyin bu ikinci etapni operatsiyaga. Shunday. Shuning uchun bu birodarlar mana biz mana vrach bolamiz shu Donorbek harakat qilib shu qizni ozgina nima jinniga yordam bo'lib odamlardan xayriya fondidan bolalarga yordam beryapti ekan. Nisaloman yaxshi bo'lib ketsin. Действительно bu operatsiya juda qimmat turadi. Men hozir prezidentdan necha pulligini bilmayman. Bular bu ülkelerimiz hozir shu bilan zannatsa qilishyapti. Shu hozir biz davlatda buni operatsiya qilmaydi. Bu bizning kasalligimiz. Yo'q, bizda bundayda bu operatsiya juda ham сложный операция bu. Сложный операция. Ne keyin o'zini har bitta davlatni bitta unikasi bo'ladi-da, nima desa bo'ladi. Masalan, Izroilni aytsak, Izroilda ko'z kasalliklari bo'yicha kuchliroq deyishadi. Biz bo'lmaganmiz-ku. Nima peresatka bo'yicha yaxshi, Turkiyani yaxshi deyishyapti. Obarish kerak. Odamlar shu bu ko'zi yosh. Nechta bo'lasiz bor? Bitta. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Rahmat katta. Rahmat tinch bo'linglar, yaxshi bo'lib qolsin. Yetarli javobni oldik deb o'ylaymiz. İnşallah Allah Teala bu sinirimizde şifa versin. Şifa versin. Şifa versin. Yani inşallah her bir de bizini köreyken adamlarla yeterli cevap oldu deyip oylayalımız inşallah. Bana yani uzların yakınları, onaları, halaları, yakınları bu kızını şu çet illerdeki vıraçlar bulan, şöyledeki profesörler bulan gelmeşip uzları hazır. Qaysi tomonga boradigan bo'lsa, shu yoqqa biz inshaalloh birgalashib harakat qilamiz. Bu singlimizni tuzalib ketishligi uchun, davo topishligi uchun albatta Alloh subhanahu va taolodan shifo talab qilamiz. Mana shuncha kommentariyalarda o'qiyapmiz, ko'ryapmiz. Alloh shifo bersin deb yaxshi niyatlar bilan, duolar bilan juda ko'pchilik yozyapti. Albatta shifo Alloh taolodan, sababi esa mana shu vrach akalarimizdan bo'ladi. Duo qilishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Inshaalloh biz oddiy bir sababchimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizning Hadiya TV kanalini va Iymon TV kanalini kuzatuvchilari, mana biz bir necha kun oldin O'sh shahridagi bir musulmon singlimizni, Irodaxon singlimizni videorolik qilgan edik. Mana hammalaringizga ma'lum, bu singlimiz juda bir noyob kasallik bilan og'riyotganligi va bu singlimizni operatsiyasiga juda katta mablag'da pul ketganligini sizlarga ma'lum qilgan edik. Allohga hamdlar bo'lsin, mana 3 kun 4 kun davomida juda ko'p mablag' Allohga hamdlar bo'lsin yig'ildi. Mana ko'p akalarimiz, vatanda yurgan aka-uka opa-singillarimiz, qo'shni O'zbekiston davlatida, Qozog'istonda, Rossiya, Koreya, Yevropa davlatlarida va Amerika Qo'shma Shtatlarida ham dindosh va millatdosh aka-ukalarimiz o'zlarini hissalarini qo'shib, mana uylariga olib kelib berdilar, kartalarga tashladilar va o'zlariga chiqardilar. Alhamdulillah, hammalaridan Alloh subhanahu va taolo rozi bo'lgan bo'lsin. Mana bizni mana shu videolarni ostida juda zo'r, juda ko'p kommentariyalar bo'lyapti. Mana 4000 tadan oshiq kommentariyalar. Ularning orasida aksar aka-uka opa-singillarimiz bu singlimizga Alloh taolodan shifolar tilab, chiroyli yaxshi niyatlar bilan shifolar tilab duolar qilganlar va ularning orasida bu singlimizning holatini haqiqatan og'riyaptimi, kasalmi, kasalmasmi, shu shunday bir savollar bilan ham murojaat qilganlar. Mana biz hozir bu singlimizning oldiga keldik. Mana holatini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bu singlimiz hozir har bitta yaxshilik qilgan, ihson qilgan aka-ukalarimizga o'zlarini minnatdorchiligini bildirib o'tadi. Assalomu alaykum aziz birodarlar, muslima opa, muslima singillar. Qilgan ehsoninglar uchun rahmat. Alloh sizlarga xudo qabul qilsin. Mana inshaalloh biz shu kunlarda hozir viza olib yo'lga chiqishlikka harakat qilyapmiz. Mana o'zini onasi, yaqinlari surishtiryapti. Mana Moskvadan, Turkiyadan va boshqa Germaniyadan, Koreyadan, yana boshqa bir davlatlarda qaysi davlatda bu qizni inshaalloh tuzalib ketishlikka ko'proq umid bo'ladigan bo'lsa, ana shu davlatga borishlikka inshaalloh tezlashtiramiz inshaalloh. Shuni harakati bo'lyapti hozir ayni kunda.
Alloh subhanahu va taolo har bitta qilgan ehson qilgan aka-ukalarimizdan rozi bo'lgan bo'lsin. Haqiga duo qilinglar bu singlimiz ham tez kunda operatsiya bo'lib, muolajalar bo'lib inshaalloh o'zini yurtiga qaytib kelishlarini nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz obunachilar, kanalimiz muxlislari. Mana inshaalloh bir necha yillardan beri O'sh shahrida O'sh oblasi bo'yicha ish yuritib borayotgan Hadiya xayriya fondini mehmoni bo'ldik bugun inshaalloh. Bu fond bilan biz ham ishlab yuribmiz anchadan beri. Karantinda ishladik, karantinda ko'p muhtojlarga yordam berdik. Hozirgi kunda ham ko'p muhtojlarga yordam berilyapti. Bemorlarga yoki bo'lmasam uyida sharoiti yo'qlarga ko'mir berilyapti. Shunaqa ishlar olib borilyapti. Shular haqida fondning faoliyati haqida men shu akalarni o'zlariga bir savol berib, sizlarni ishonchlaringizni qozonishlari uchun bir savol bermoqchiman. Shu qanday qilib bir nima qilasizlar? Fondni qanday yurgizasizlar? Fondda nimalar bo'ladi? Kimlarga yordam berasizlar? Qanaqa odamlarga? Shular haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsiz. Mana Imon tomoni admini bugun bizni hali ofisimizga kelib, bizdan intervyu olmoqchi bo'ldi. Mana alhamdulillah biz 3 yil oldin bu ishlarimizni boshladik. Bu ishlarimiz avvalda juda bir kichkina ko'lamda boshlangan. O'zimiz 5-6 ta oshna og'ayni ozgina bir kam ta'minlangan oilalarga kiyim-kechak, produktlar, yemoq-ichmoqlar tarqatib degan maqsadda kichkina ko'lamda boshlanib, ko'p aka-ukalarimizni tavsiyalariga binoan chet elda xizmat qilib yurgan aka-ukalarimizni fikrlari, maslahatlariga binoan bu fondimizni katta etirib shu darajaga olib keldik. Shu 3 yil davomida alhamdulillah juda ko'p ishlarni amalga oshirdik. Mana mingdan oshiq, mana bizda hozir mana kompyuterda har bitta bergan oilalarni ro'yxatlari bor. Adres, e-maillari, familiyalari, telefon nomerlarigacha mingdan oshiq xonadonga biz oziq-ovqat mahsulotlari va undan tashqari mana kiyim-kechaklar, qish kiyimlari, mana ko'mirlar tarqatyapmiz. Hammanglar bunga guvohsizlar. Shu orada biz ko'p akalarimizni fikrlariga ko'ra ko'rsatuvlarni ham uyushtirganmiz. Bu ko'rsatuvlarimizda ham ko'p mana chet elda yurgan akalarimiz ham buni muxlisa bu ko'rsatuvlarimizni ilm izlov degan ko'rsatuvimiz bor. Bu ko'rsatuvimiz mana 20-21 sonlarga yetib keldik. Bu ko'rsatuvni nafaqat O'sh shahrida, balki butun bir rayonda olib boryapmiz. Avvalambor O'sh shahrida boshlagan bo'lsak, mana qo'shni rayonlarga chiqdik. Novqatga, Qorasuvga, Aravonga, O'zginga. Mana inshaalloh navbatda Jalolobod oblasida bu ko'rsatuvimizni ayni kunda olib boryapmiz. Undan tashqari Jannat bolalari degan loyihani ham hozir amalga oshirganmiz. Buni ham inshaalloh hozir 30-chi soniga yetib kelganmiz. Bu loyihani boshlaganimizga taxminan mana 8 oy, 9 oy bo'lib qoldi. Buni ham juda ko'p bolajonlarimiz ilmdan albatta xabardor bo'lyapti. Qur'on yodlayapti, mana bir poraga yaqinlashib qoldik. Mana oxirgi paytlari mening duo kitobcham degan kitobchadan ta'lim olib, bizlarga video qilib tashlab beryapti. Biz albatta buni tarmoqlarimizga yuklab, homiylarimiz tomonidan ularni taqdirlab kelyapmiz. Juda ko'p bolajonlarimiz, ayollar, yosh bolalar, qariyalar, kam ta'minlangan oilalar bu fonddan foydalanyapti. Shu orada yana aytib o'tishimiz kerak, juda ko'p kasallarni ham katta mablag' operatsiyasi uchun katta mablag' talab qiladigan kasallarni biz tarmoqlarga chiqarib, ular uchun mablag' yuborishlikka biz harakat qildik. Mana shu Imon TV'ga o'xshagan bloger ukalarimizdan iltimos qilib, videolarini qo'yib, bizga mablag' yig'ib berib, shu kasallar uchun yordam berishlarini iltimos qilib kelganmiz. Alhamdulillah ko'p kasallarimiz chet ellarga borib, operatsiya bo'lib kelib, yaxshi bo'lib kelganlari bo'ldi va inshaalloh bu ishimizni yana hozir ayni kunda davom ettirib kelyapmiz. Mana alhamdulillah shu yaqin kunlarda yana sizlarga bir yangilikni aytib o'tmoqchimiz. Yaqin kunlarda boshqa bir yangi loyihalarni ustida ishlayapmiz. Tez kunlarda buni o'zingizlar guvohi bo'lasizlar inshaalloh. Shuncha muhtojlarimiz bor deyapsiz. 200 tadan oshiq muhtojga oyma-oy shu produktlar tarqatib turasizlar.
shularga yoki bo'lmasam bemorlarga masalan 40 ming, 50 ming dollar yoki 10 ming, 20 ming dollar pullar to'planishi kerak. Ash pullar qayerdan olinadi? Kimlar beradi? Yoki bunga qandaydir homiylar bormi? Qaysi asoslar bilan to'planadi bu pullar? Shu haqida bir aytib o'tsangiz. Juda to'g'ri o'rinli savol bo'ldi. Bu savolga savolni ayni juda ko'pchilikni qiynab keladi. Haqiqatan biz bu kam ta'minlangan oilalarni produkta pitaniya mana qishki kunlari ko'mirlar bilan ta'minlab kelishligimiz sababi ayni bizga berayotgan bu chet elda ishlab yurgan o'zimizdan ketgan mana aka-ukalarimiz bor. Vatandoshlarimiz bor. Shular bizga shu fondimizni yurib turishlik uchun o'zining hissalarini qo'shadi. Nafaqat bu chet elda, balki o'zimiz vatandagi, o'zimiz hamshahar bo'lgan saxovatli aka-ukalarimizni hissalariga binoan bu ishlarimiz davom etib kelyapti. Albatta, bu hozir katta mablag'da aytyapsiz. Bu 30 ming dollar, 40 ming dollar atrofida yig'iladigan mablag'larni o'zingiz guvoh bo'lganidek, biz video lavha qilib tayyorlaymiz u kasal bo'lgan oilani. Biz shu blogerlarga aytamiz, blogerlar shuncha mablag'ini boshqa bir chetda yurgan dindoshlarimizdan bu kasallar uchun, ayni o'zlari uchun kasal bu mablag'larni yig'ib beradilar. Inshaalloh mana shu aka-ukalarimizni himmatlariga oid shu ishlarni amalga oshirib kelyapmiz mana alhamdulillah. Fonddagilar qandaydir oylik oladimi? Fondda ishlaydiganlar. Bu fondda ishlaydiganlarni deyarli hech qaysi oylik olmaydi. Sababi bizni o'zi asli hunarimiz, tirikchiligimiz, boshqa bolalarni ham o'zlarini boshqa bir yumushlari bor. Bu tirikchiligiga asoslangan fond emas. Bu yerda bir opamiz shu yerda o'tiradi. Kelgan ketganlarni ro'yxatga olib, ularni kompyuterga kiritib, ertamandan kechgacha shu yerda o'tiradi. Shu opamizga ozgina maosh ajratib berganmiz. Va albatta ko'rib turganingizdek, bu ofisimiz ham bekorga emas. Albatta bu ofisimiz uchun ham arenda pullar beriladi. U pullarni ham albatta shu saxovatli akalarimizni bergan mablag'lariga bu ishlarimizni davom ettiribmiz, kelyapmiz inshaalloh. Bizga ma'lumotlar berganingiz uchun, savollarimizga javoblarni berganingiz uchun sizdan Alloh rozi bo'lsin. Kelganimdan juda ham xursand bo'ldim. Ofislar juda ham chiroyli chiqibdi. Alloh xayrli qilsin. Bundan-da yuksak darajalarda nasib qilsin Alloh taolo, inshaalloh. Amin, amin. Aytgani kelsin. Mana bizning adres o'sha shahri, mana shu Navoiy ko'chasi, 171-uy. Kam ta'minlangan oilalar bo'ladigan bo'lsa, ko'p bolali beva ayollar, nogironlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol shu ofisimizga kelib, ro'yxatga turishingiz mumkin. Albatta, sizlarga qo'ldan kelganicha aka-ukalarimizni orqali yordam berishlikka harakat qilamiz. Inshaalloh biz kelajakda juda bir katta bir loyihalarni amalga oshiramiz degan niyatlarda o'tiribmiz. Alloh subhanahu va taolo har birlarimizni o'ylagan niyat maqsadlarimizga yetkizsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.